Assalomu alaykum, hurmatli aziz o'rtoqlar. Ko'rsatuvlarimiz davom etadi. Hali ham bugun 2022-yil 6-sentyabr. Shu Farg'ona Oltariq Palason qishlog'imizdagi bog'lardamiz. Mana endi uzumlarni bog'bon uchun umuman uzumni yomon sorti yo'q. Hamma uzumni o'ziga yarasha bir mehri, o'ziga yarasha jozibasi bor. Jozibador, o'ziga yarasha bir jozibasi bor. Mana endi oq Husayni oq damiski uzumdi, qorasi mana. Mana endi shu qora damiski uzum deyiladi. Mana. Mana. Oq damiski uzumdi, qorasi shu bo'ladi. Mana hozir bitta narigi tomondagisi uzunroq ekan. Hozir mana shu qora damiski uzum bo'ladi o'rtali. Mana. Qayergani bor ekan. Yatak uzunrog'ini hozir nariga uzunrog'iga ko'rsatsam bo'lar ekan. Lekin bu uzunroq, lekin mana. Qora damiski uzumimiz ham. Bir 15 yil, 20 yil bo'ldi bizda yo'q edi. Shu biz Oltariqimizda uzum biznesi rivojlangandagi hamma o'sha yaxshi uzumlarni qaysi narsa imtihondan, bozordan o'tgandan keyin o'sha trendga chiqib, ringga chiqaveradi. Mana shu oq damiski uzum bo'lardi. Lekin qora damiski uzumni ko'rmaganmiz hayotda haqiqatan. 15 yildan o'tdi, bizga kirib keldi. Bu ham bir juda ham nozik tomoni ham bor. Bu uzum ham olibda uzum. Agrotexnikani yaxshi ko'radi. Agar 1 yil ko'proq meva qo'yib qo'ysangiz, 3 yilgacha o'ziga kelmaydi. Mevani yaxshi bermaydi. Ne to'lka bu hamma uzumlarimizdan agar 1 yil mevani ko'p qo'yadigan bo'lsangiz, 2 yil 3 yilgacha o'ziga kelmaydi. Shunaqa narsa. Lekin hozirgi ko'rsatganimdagi doim cho'pini kaltagini oz qo'yib, mana bunda ham 2 3 4 5 tadan 5 tonadan mana bitta 1 2 3 4 5 ha 5 tadan kaltak qo'yilgan ekan. Mana o'sha kaltaklar pishib ketibdi. 5 dona 5 ko'z, 4 tadan ko'z. Ana juda nima bo'lsa 6 tadan ko'z qo'yiladi. Lekin o'sha nimasiga javob beradi, mevasi shunaqa chiroyli bo'ladi mana. Bu dasturxonga endi buni ham men uchun masalan uzumni yomon yo'q, lekin dasturxonga buni ham hammasidan bir boshdan qilib, masalan uyga mehmon kelsa 6 xil 7 xil uzumni qo'yaman bir boshdan qilib. Endi uzumni baribir dasturxonda bir o'rni boshqacha. Haqiqatda uzum mevani shohi deyiladi. Bu endi uyingizda, hovlingizda bo'lsa, biz o'zbek xalqimiz, baribir musulmon xalqi, o'zbek, tojik, qirg'iz, qozoq xalqi shunaqa xalqki, turkman mehmon kelsa, o'zidan boshqa hamma narsani dasturxonga ish qilib inson deb mehmonni ko'yini olgisi keladi. Albatta biz shuning uchun har bitta nimani shuga taqqoslayman, mehmonni oldiga qo'yishda aytaveraman, kimdir shunga ham aytaqa nima qilib prikol yozibdi, nimadir deb. Undaqa yozibdi. Nima hamma narsani mehmonga deyorasiz debdi. Albatta, mehmon o'zbek xalqi, tojik, qirg'iz, tojik, qozoq xalqi albatta mehmon do'st. Hamma narsalarda mehmon kelsa ko'ynini olgisi keladi, chunki musulmonchilikda mehmon atoyi xudo deydi. O'sha mehmonxonadonga kelsa baraka olib kiradi va mehr olib kiradi va balo qozoni olib chiqib ketar ekan. Bu haqida rivoyat bor, alohida aytaman. Demoqchimanki, gap aqa o'tib ketdi, uzr. Bu endi bu uzumlarni mehmon kelsa shunday bir boshini qo'ysangiz endi bir boshqachada mana masalan bizda Oltariqimizda bilinmaydi uzumni nimasi. Lekin bizga o'sha Andijonmi, Toshkentmi, Samarqand, Xorazmdan mehmon kelsa uzumlarni qo'ysak bir boshqacha bo'ladi. Shuning uchun o'rtoqlar bu uzumlarni ham yana aytaman. Ko'chatlari chegaralanmagan, kaltaklari, chibiqlari bor albatta. Bu uzumlar hamma joyda O'zbekistonimizda bo'laveradi. Yevropa tomonida uzum bo'lganda O'zbekistonimizda yomon joy yo'qda. Ag'i Xorazm, bu tomoni Andijon, bu tomoni o'sha Toshkent, Qozog'iston chegaralari hamma joyda ko'rib yurib uzum bo'laverar ekan. Faqat mehr berasiz, e'tibor berasiz. Mana qora damiski uzum, bu ham e'tibor talab. Bu ham o'g'itni yaxshi ko'radi. O'sha mineral o'g'it, amafo, filtr, machavini hammasini go'ngni, porani, chalmini ham yaxshi ko'radi. Albatta, 10-10 da bersangiz mana shu boshi ana hozir 60-70 santimetr cho'zilganini ko'raverasiz. Lekin albatta ketishda adashib,
köp kalte kılıp koyduğum basit avara bulmayın. 2 yıl 3 yıl geçe. Doğru mu babam? Meyve alalmıyorsun. Oylanıp yürü orası. Bana şey, üyüm deyken körsettim. Alakada körsettim ben. Bana yeni 2 yıl. 3 yıl ömrü öttü terbiyeledim. Kestim şu bana o közünü, glazogunu. 3 tanadan, 4 tane, 3 tane, hatta 2 tanadan kılıp koyduk. Ana ne üzüm kemirip, bana tanası. Bana bayağı tanası zorakken aşına kılıp kılındı. En üzümde birinci orunda, başı da kem kelteye kılasız. İlacı barıça, şey kelteyini az gına koyasız. Ne üzüm kemiradı, bana hazır indi. Onu şimdi boğagandan ki hala gönüldü, kötür uğradı. O katını yiyem, iyi uğradı, mineral uğut diyem, kabul kıladı ve daniket tabi uğradı. Bana şu, etkendi, ha, aldığın üzümlerde piş vaxtına etmedim ben, etmedim. Lekin, Qoradamız ki üzümümüz yazdı. Birinci ayda pişmiydi. İkinci ayın ahırda bana avgustda başıga ucu tayyar bo'ladi. Avgustda bular bozorga zor ketadi. Lekin to'g'ri, yozda birinchi, ikkinchi oyda pishmaydi. Avgustda birinchisidan boshlab pishishni boshlaydi. O'sha Rossiya bozorlariga, eksportga, o'sha tashqariga, tashqari bozorlarga juda ham zo'r, ichki bozorga ham zo'r. Mana pishish vaqtini bilib qo'yiladi. Yozda birinchi, ikkinchi oydan keyin 3-chi oyda avgustda boshidan pishishni boshlaydi. Mana hozir rossiya ham zo'r yetilgan. Buni ham mazasini hozir yeb ko'ramiz mana. Bu ham doni qattiq mana. Mana buni ham mazasi o'zgacha. Lekin F1 uzumda aytmadim, F1 uzumi aytdim, birinchi pishadi, vaqtliq pishadi. Vaqtliq pishimdan farq qiladi, o'shuncha qimmat yuradi, saqlaganimiz o'zi. Qoradamiz uzumni ham saqlab ko'rganman. Albatta bu ham saqlaganimiz zo'r. Bir o'ta go'zal uzumlar mana. Shuning uchun o'rtoqlar O'zbekistonimizda hamma yerda uzum bo'laveradi. Uzum bo'lmaydigan joy yo'q. Chunki ko'rib yuramiz. Bag'i Porish, Samarqand, Qo'shrobot tomonlari. Shu Xorazm, Qoraqalpog'istonlarda ham bo'lyapti. Toshkent, bag'i Andijon hamma joyda uzum bo'ladi. Shuning uchun o'rtoqlar uzumchilikka e'tibor beringlar. Ko'chatlari ashuncha xohlagancha chegarasiz. Chibiqlari ham tag'in xafa bo'lmanglar. 2 dona uzum kerak, 3 dona deb, lekin qaraymiz. Maslahat qilamiz. Bizga 10 keladigan bo'lsa, yuborib borishga qo'limizdan keladi. Dastavkalar bor. Shuning uchun o'rtoqlar, mana hozir yaqindan ko'rsataman, ko'rib boringlar. Mana endi bu shu oqdamiz ki mana. Bu qoradamiz ki mana. Hozir yaqindan ko'rsataman. Bu uzum ham o'ta go'zal uzum mana. Mana juda ham chiroyli mana. Qarang mana bu ham. Bir qarich, ikkita, uchta mana. 60 sm 60 santimetre bo'lib yotibdi mana. Mana. Mana donlari mana shu qora damiski deyiladi. Mana. Oh, mana uni uzunligini o'zi 70 ga borar ekan. 1 2 bu ham 3. Mana shu. Yana bu şu qora damiski uzumi, mana endi oq damiski, mana solishtiringlar. Mana endi buni ikkovini yonma-yon qo'ysangiz, mana bu oq damiski. Endi qarang endi mana. Dasturxonga qo'ysangiz, buni qarang. Mana bu juda ham mo'jiza ko'rinadi mana. Mana dasturxonga qo'ysangiz, amerikaliklar ham qoyil qoladi mana. Lekin fransuzlar bizni bog'imizga kelgan qoyil qolishgan uzumlarimizga mana. Shu qoradamizki uzum o'rtoqlar. Albatta har bir uzumda mana o'sha tayini semirtirib olasiz, keyin natijani olaverasiz mana. Tanasiga bog'liq mana 76 turbadan katta ekan.
razmeri. Shuning uchun bu xohlagancha nimani ko'taraveradi mana. Mana bu ham mana 1 2 3 4 5 ta qilib nima qilingan mana. Qarang. Ha. Mana o'rtoqlar, e'tiborlaringiz uchun rahmat. Mana qora damizki uzum haqida batafsil ma'lumot berdim. Bu ham go'ngni yaxshi ko'radi, o'g'itni yaxshi ko'radi, suvni yaxshi ko'radi. Va o'sha agrotexnika buni ham mana ustiga optov tegmaydi 1 gram. Mana hozir tepada quyosh chiqib turibdi, lekin uzumdorda tagiga mana umuman uncha quyosh nuri tushmaydi. Shuni hisobiga uzumlarimiz chiroyli bo'lib boradi o'rtoqlar. Hamma siri shunda mana oltariq uzumlarini mana. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Xat yozinglar, kommentariy yozinglar.